Cumart. Bolajonlar yaxshimisizlar? Ha! Akajonlar sizlarga yana sovg'alar olib keldilar. Nima deysizlar? Jahongirjon sizga katta rahmat. Har safar shunaqa saxiylik qilib, bolajonlarimizni eslab kelasiz. Ilohim umringizdan baraka toping. Qaring bularning xursandligini. Bilasizmi? Men ham xuddi shu bolalar singari bolalar uyida katta bo'lganman. Ularning ichidagi dardni, yuragidagi dardni juda ham yaxshi tushunaman. Biz bularning dardini har kun ko'rib, o'zimiz dardimizni ko'paytirib yuramiz. Mana arzimasam sizga. Bu bolajonlarga sizning kichkinaligimizda xuddi shunaqa bolalar uyiga ehson qilishganda mudiralarimiz olib qo'yishardi. Lekin men sizga ishonaman, siz bunaqa ayol emas. Voy, albatta, albatta. Axir bu mana bu ko'zminchoqlar haqqi-ku, bular haqqini talab qilib yeysiz. O'zimiz farzandlarimizdek bo'lib qolgan bu. Mayli, men bora qolay. Mayli, rahmat sizga. Salomat. Rahmat, baraka toping. Ochinglar ko'zni adashganlar xom sut emganlar jahannam zor kutmoqda sizni yetim bola haqqim yeganlar tavba qiling tazarru qiling shaytonga qul malay bo'lganlar siz eng yovuz pastkashsiz biring yetim bola haqqin yeganlar to'ymagandi ota mehriga onam bir bor ko'rsam deydi-ya uchramay xudo Kahriye yetim bola hakkını yeganlar Kandak tatir lukmayı haram Vicdanlı ham yetsiz de tamam Bularga sog'lom, o'ngridan bir gula ochilgan, sog'lom bir g'uncha kerak ekan. Bizda ham o'sha g'unchalar. Ana, bir g'unchani toping-da, xonadonga berib yuboring deb o'zingiz to'g'rilab olasiz. Xo'p bo'ladi. Xavotir olmang. Singlim Endi sen yangi uyga borasan. U yerda yangi ota-onalaring bo'ladi. Ularning gapiga quloq sol, xo'pmi? Akajon, meni yangi uyga borgim kelmayapti. Unaqa demagin. Yillar o'tib, biz sen bilan albatta ko'rishamiz. Thank you.
yar yalqız min yari. Bəxti orta bəxti. Sizlərə azar bermə. Qaranı ana kişil. Esin nə oldu ki səfər bizə hamımıza ki sovğa verirsiz? Esin də hamımızdan tortib olışdı o sovğalar. Ket verəm. Bala haqqını yeganlar. Boyu faqir kim kinar ular. Har bir nafas uchun so'ralaman. Yirtqich chayonlarga yem bo'lar. Yetim bola haqqim yeganlar. Shunday kunlar kelar ko'rasiz. Siz ham qari yetim bo'lasiz. Şeymandan yırtçılaysız siz. Yetim bola hakkın yeganlar. Bola olsun hiç bir dert görmez. Sağınç alam neyligim bilmez. İnsafingiz kirsin keç top geldim. Ha. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush xizmat. Menga sog'lom. O'ngulidan bir gul ochilmagan bola kerak. Pulidan xotiram. To'g'rilaymiz. Ko'nglingizdagi ting bo'ladi. Rahmat. Ammo siz aytgan o'jan top beradi. Kuzumuz issiq ko'rinyapsiz, sizni taniyman. Mana shu dargohdan sizning qo'llaringiz bilan 20 yil oldin chet elga sotilib ketgan bola Mayor Jamilov bo'laman. Bolalar. Ochib keting. Kuzum. Albatta, yetimlarning molini zulm ila yeganlar qorinlarida olovni yegan bo'ladilar va shubhasiz do'zaxga kiradilar. Niso surasi 10-oyat. Qorni ochmadimi qizim? Yo, dada. Ozgina sabr qil. Xo'p. Dada yordam beraymi? Yo, qizim, hozir shuni olib kirib oling, keyin ketamiz, xo'p? Xo'p. Ha.
Qorning ochib ketdi, qizim. Dada, qarzimizdan qachon qutulamiz? Yaqinda qutulamiz, qizim. Qishdan beri qarz to'laymiz. Hali ham tugamadimi? Oyin rahmatlini operatsiyasiga ko'p pul ketganda. Shuning uchun qarzim ko'payib ketgan. Yana ozgina sabr qilsak, hammasidan qutulamiz. Keyin mazza qilib parklarga boramizmi? Albatta, qizim. Assalomu alaykum, Shokir aka. Va alaykum assalom. Bormisan aysan bola? Borman aka, o'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Qarzingizni to'lash niyating bormi o'zi? Sekin-sekin uzyapman-u aka. Bir oyda qaytaraman deb tilxat yozib beruvding. Agar o'sha yozib bergan tilxatingni tegishli idoralarga topshirsam, qizing tirik yetim bo'lib qolishi mumkin. Bilasanmi shuni? Yana ozgina vaqt bering, to'layman hammasini. Qanaqa vaqt? Sen umuman tushunmaydigan nokor bola ekansan-u. Xullas, sen bilan tez orada ko'rishib qolamiz. Faqat endi mendan xafa bo'lmagin. O'zingdan ko'r bola. Bo'pti. Bobur, do'stim, buna qiynalib yurmasdan Rossiyagami bu joyga borib, yaxshi pul ishlab, ishlaringni yuritib olmaysan mana bu yerda. Hamma qarzingdan ham qutulasan. Qizingga ham sharoit qilib olasan. Bilasan-u. Qizimdan boshqa hech kimim yo'q. Uni kimga ham qoldiraman? Mana menga qoldirasan. O'g'lim bilan yuraveradi. Xola sen-chi o'rto, Rossiyada tanishlarim bor. Bitta telefon qilsam, menga yo'q deyishmaydi. Ishini ham hal qilib berishadi, yaxshi maosh ham to'lashadi, o'rto. Nima deysan shunga? Menimcha yomon taklif emas. O'ylab ko'r lekin. Xo'p. Do'stim, yaxshimisan? Bobur, o'rtoq, qalaysan, yaxshimisan? Rahmat, Xudoga shukr. Sen bilan ish masalasi bo'yicha gaplashgandik. Aha. Esingdami? Aha, esimda, tinchlikmi? Tanishlaring bilan gaplashsang. Xo'p. Men roziman. Bo'ldi, o'rtoq, gap yo'q, hoziroq gaplashaman. Xo'p, mayli, do'stim. Bo'pti, sen to'g'ri uyga kelaver. Xo'p. Ketdik, qizim. Qayerga? Bitta joyga. Sen ham xavotir olma. Qizim meni uyimda. Xuddi o'zini uyida yashaganda yashaydi. Bitta farzandim ikkita bo'ldi-da, o'rto. Iltimos qilaman sendan, o'rto. Qizimni hech kimga xafa qildirib qo'yma. U senga omonat. Omonatga xiyonat yo'q bizda, o'rto. Qizingni ko'z qorachig'imda yasirayman. Seni qizing meni qizim, o'rto. Senga ishonaman. Ko'ngling xotirjam bo'lsin. Bo'pti, o'rto. Nima? Rahmat, yaxshi bor. Madina qizim, nega yig'layapsan? Bo'ldi, xafa bo'lmagin. Xo'p. Men boshqa joyga borib ishlab kelaman. Esingdami? Qarzlarimizdan qutulsak, mazza qilib parklarga borib aylanib kelamiz degandik. Hali pulimiz juda ham ko'p bo'ladi, qizim. Men borib ishlab qarzlarimdan qutulsam, seni zo'r-zo'r parklarga olib boraman. Xo'pmi qizim? Sen xuddi malikalarda yashaysan qizim. Shundaymi? Ungacha Akmal tog'ining uyida yashab turasan. Kelishdingmi? Kelishdik. Qizim, Akmal tog'ining aytganlarini qilgin, xo'p? Aqlli qiz bo'lgin. Ayya, qara. Namozingni o'qishingdan chiqmasin, xo'pmi? Xo'p. Duo qilganingda men bilan albatta oyingni ham duo qilib tur. Xo'p. Endi men ketaman. Ket. Bo'pti, o'rta, yaxshi etvor. Telefon qilib qo'y. Asal qizimman. Yig'lama, xo'p? Xayr. Bo'pti.
Ну вот, наш завод. И здесь будешь работать. Угу. Ну что, нравится? Понятно. А, еще этот. Ты паспорт дай. Эй, ты, встань. Встань, говори. Эй, слышь, а? Паспорт дай. Работаю. Ну, зачем? Так надо, дай. Не дам. Акмал хочет с тобой поговорить. Bobar, qalaysan o'rta? Tuzumisan? Yaxshi yetib oldingmi? Ko'rinishing boshqacha. Orzu qilganingdek kutib olishmadimi? Hech qisi yo'q, hammasi yaxshi bo'lib ketadi, o'ylama. Men qara o'rta, ular nima desa shuni qilganmi? Agar, mabodo, ularni chizgan chizig'idan chiqadigan bo'lsang, mehkirchi, mana oppoq oyni qaytib ko'rmaysan, tushundingmi? Dadangni ko'rdingmi ahvolini? Yo'q, yo'q, yo'q! Taştan qarılgan dur Saçlariga qış qahratan qar ilgan dur Bir kün başı, bir kün qaşı yarılgan dur Asan tutmang musafirde yürgenlerge Özge yurtta nanı tuzun tergenlerge Saratanda aftab tiğı tiler tınmay İç içiden yığlagisi keler tınmay Sergerdandır bir güşege sığıp sığmay Asan tutmang musafirde yürgenlerge Özge yurtta nanı tuzun tergenlerge Bu dünyada her savalın cevabı var Her amelin günahı var, savabı var Misafirlin vatan degen azabı var Asan tutmayın misafirde yürgenlerge Özge yurtten anı tuzun tergenlerge Uylanı bak, çetke ketken musafir bar İşlem muradige yetken musafir bar Çetlerde can teslim kılgen musafir bar
asan tutmang musafirde yürgenlerge özge yurtten anı tüzün tergenlerge özge yurtning begane bir barlığı bar Ruzgarning yemab bo'lmas yorig'i bor Yuragida malham yo'q og'rig'i bor Oson tutmang musafirda yurganlarga O'zga yurtdan onu tuzin kelganlarga Ya bulut saya salgan yıldız çeler Kül geçleri konarak dik gül yüz çeler Atasının yolun kütgen hur kız çeler Asan tutmen musafirde yürgenlerge Özge yurtten anı tüzün tergenlerge Nefsar çayda, takat kayda, sabır kayda Musafirge kadir kayda, kabir kayda Bundan artık takdir kayda, cabır kayda Asan tutmang musafirde yürgenlerge Özge yurtta nanı tüzün tergenlerge Ketke ketken musafir bar İşlem muradige yetken musafir bar Ketlerde can teslim kılgen musafir bar Asan tutmen musafirde yürgenlerge Özge yurtten anı tüzün tergenlerge Özge yurtning begane bir barlığı bar Ruzgarning yemab bo'lmas yorig'i bor Yuragida malham yo'q og'rig'i bor Oson tutmang musafirda yurganlarga O'zga yurtdan non tuzin kelganlarga Ya bulut saya salgan yıldız çeler Kül geçleri konarak dik gül yüz çeler Atasının yolun kütgen hur kız çeler Asan tutmen musafirde yürgenlerge Özge yurtten anı tüzün tergenlerge Nefsar çayda, takat kayda, sabır kayda Musafirge kadir kayda, kabir kayda Bundan artık takdir kayda, cabır kayda Asan tutmen musafirde yürgenlerge Özge yurtta nanı tüzün tergenlerge
Balam, mana bu doğrudan biri var. Ada işki şaşıp durma. Keliği uzun qarayman keyin sizge. Xudo hayringni bersin balam. Uşu xudo izo bersin doğruyizni. Surasini yodladingmi? Ha? Barakalla. Endi uyga borib o'zim senga Quraysh surasini yodlataman. Xo'p, qani ketdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha bo'ldi, qayerdan kelyapsizlar? Masjiddan. Nima qildinglar bu masjidda? Namoz o'qidik, to'g'rimi? O'zi qanaqa joy u masjid? Bilasizlarmi? Ha, xudoni uyi. Kim u xudo? Ko'rganmisizlar o'zi? Mana bu daraxtni ko'ryapsizlarmi? Ha. Demak, bu bor. Mana bu mashinanichi. Ko'ryapmiz. Unda bu ham bor. Qani endi menga aytinglar-chi? Xudoni ko'ryapsizlarmi? Yo'q. Demak, xudo ham yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bolalar, labbay. Mana bu daraxtni ko'ryapsizlarmi? Ha, ko'ryapmiz. Demak, daraxt bor. Mana bu akangizniki. Ha, ko'ryapmiz. Demak, akangiz ham bor. Akangizning aqlini ko'ryapsizlarmi? Yo'q. Demak, akangizning aqli yo'q. Aqlsiz odam bilan gaplashib nima qilasizlar? Boringlar, hali namozga kelasizlar. Yurukam ketdik. Ommaviy axborot bormi? Qayoqqa qarasang ham İslom dinini musulmonlar urush janjal qilgan. Bir-birini o'ldirgan, bir-birini so'ygan. Yosh kattami, go'daylarni o'ldirib tashlashgan. Ular uchun bu oddiy holat. Endi menga qara. Qanday qilib buni to'g'ri din deb atash mumkin? İslom dini kelmasidan avval ayollar bir matohdek edi. Har bir erkakka o'nglab, 20 lab ayollar xotinlik qilar edi. Qaysi uyda qiz farzand tug'ilsa, ota uni o'z qo'llari bilan tiriklayin ko'mardi. Bu ular uchun urf-odat edi. Allohning haq dini, Islom yer yuziga kelib va payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'sha xo'rlangan ayollarni oyoqlarini ostida jannat deganlar. Va tug'ilgan chaqaloqlarni Jannatning kapalaklari deb ataganlar. Musulmonlar yosh ulug'larni bombalar ostida qoldirib, yosh go'daklarni o'qqa tutib ayollarni qul qilib sotmaydilar. Ular payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning ummatlari emas. Ular din dushmanlaridir. Xo'p. Menga qara. Menga xudoyini borligini qanday qilib isbotlab berasan? Bu yer, osmon, falak, galaktika Allohning borligini isboti emasmi? Yer sharini o'z o'qi atrofida tinimsiz va bir me'yorda aylanib turishini hamma biladi. Buni fan isbotlagan. Mana bu qo'limdagi soat millarning aylanishi aynan
shu yerning o'z o'qi atrofida aylanishga o'xshash. Mana shu kichkina bir soat o'z-o'zidan paydo bo'lgan. Uni hech kim yaratmagan, hech kim ixtiro qilmagan degan gapga hech bir zotning ishonmasligi aniq. Do'stim, endi siz bir mulohaza qilib ko'ring. O'z o'qi atrofida benuqson aylana harakatlanib turgan yer shari sayyorasi o'z-o'zidan paydo bo'lgan bo'lishligi mumkinmi? Yoki uni biror bir banda yarata oladimi? Aslo yo'q. Bu osmon va yerlarning yaratuvchisi Allohning o'zigina qodir bo'lgan mukammal ishdir. Xo'p. Sizlar Xudoni bir vaqtda hamma narsadan xabardor deb aytasizlar. Endi savol. Qanday qilib Xudo bitta bo'lib turib hamma joyda hammani nazoratga olishi mumkin? Qorong'u bir xonaga shamni yoritib qo'ysak, uning nuri butun bir xonani yoritganidek, bu 18 ming olam jamiki mavjudot Allohning nazoratidadir. Nega? To'xtang do'stim. Hozir men sizga Allohning kalomi bo'lmuş Qur'on va Karimning o'zbekcha tarjimasini beraman. Va men ishonamanki, siz barcha savollaringizga mana shu kitobdan javob topasiz. Bu kitob sizga omonat. Salomat bo'ling do'stim. Ashhadu an la ilaha illalloh. Mol dunyo dardida kunu tun Umrimiz o'tmoqda ibodat bilmay Savoblar sanoqli gunoh bir talamay Ya Rab o'zing rahmet rahimur rahman Shaytonning hiylayu Sarablari banar Unga irgashganning Azabı bisyar Mahşar meydanıda Cevabları banar Ya Rab uzin rahmet Rahimur rahman Ya rahman Ya Rahim, Ya Ghaffar Allah Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ghaffar Allah İnsan, bizni uning chirib tuproqqa aylanib ketgan suyaklarini hargiz to'play olmaz deb gumon qilurmi? Yo'q. Biz uning barmoqlarini ham tiklab joyiga keltirishga qodir bo'lgan zotdirmiz. Izoh. Alloh taolo qiyomat kunida har bir insonning barmoqlarigacha tiklab, asl holiga keltirishi haqidagi xabardan ikki narsani o'qish mumkin. Birinchidan, shunday kichik nozik barmoqlarni tiklashga qodir bo'lgan zot boshqa suyak so'ngaklarni ham tiklay olishi shubhasizdir. Ikkinchidan, qiyomat qoyim bo'lganida har bir banda hayoti dunyoda qilib o'tgan barcha yaxshi yomon amallariga javob berar ekan, uning barmoqlari butun bo'lishi ham o'ta muhimdir. Chunki dunyodagi hech bir kishining barmoq izi ikkinchi kishining barmoq iziga o'xshamaydi. Bu haqiqatni ilm-fan o'rganib, isbotlashdan bir necha asr ilgari Qur'oni Karim bir og'iz so'z bilan aytib qo'yganining o'zi barcha insonni Har bir barmog'igacha yaratgan ham, ushbu aziz kitobni yuborgan ham yolg'iz Alloh ekaniga ochiq dalolatdir. Binobarin, qilingan barcha ezgulik ham, yomonlik ham adolat tarozisida tortilib, o'zining mukofot yoki jazosini oladigan kunda har bir barmoq o'z egasining hayoti dunyoda qilib o'tgan qilmishlariga jonli guvoh bo'lishi shubhasizdir. Thank you.
Herschel 19. asrning oxirlarida barmoq izlari inson shaxsini tasdiqlovchi o'zgarmas muhr ekanligini tasdig'ini topdi. Bu haqiqatni ilm-fan o'rganib, isbotlashdan bir necha asr ilgari Qur'oni Karim bir og'iz so'z bilan aytib qo'yganining o'zi barcha insonni har bir barmog'igacha yaratgan ham, ushbu aziz kitobni yuborgan ham yolg'iz Alloh ekaniga ochiq dalolatdir. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan. Qiyomat soati yaqinlashib qoldi va oy ham bo'lindi. Agar ular Quraysh kofirlari Muhammad alayhisalomning haq payg'ambar ekanliklariga dalolat qiladigan biron oyat, mo'jiza ko'rsalar, u payg'ambarga iymon keltirish o'rniga yuz o'girurlar va bu har doimgidek sehr-ku derlar. Izoh. Juda ko'p sahobalar tomonidan rivoyat qilinishicha, Makka kofirlari payg'ambar alayhisalomga, "Agar sen chin payg'ambar bo'lsang, bizlarga ana bu oyni ikkiga bo'lib berchi." dedilar. Va agar u zot shu ishni qila olsalar, iymon keltirishlarini aytishdi. O'shanda oy to'lgan kecha edi. Shundan so'ng Rasululloh alayhissalom Parvardigoriga iltijo qilib, fazlu marhamatini darig' tutmasligini yolvorib so'ragan edilar. Banogoh to'lin oy qoq o'rtasidan bo'linib, yarmi Safo tog'i ustida, yarmi esa ro'parasidagi Qayqa on tog'i ustida paydo bo'ldi. Bu mo'jizani ko'rib turgan mushriklar, "Muhammad bizlarni sehrlab qo'ydi. Mayli, u hamma odamlarni sehrlay olmaydi-ku. Bu yerda hozir bo'lmagan kishilardan so'raymiz," dedilar. Mana shu paytda Makka kirib kelgan karvon ahlidan so'rashgan edi. Ular ham yo'lda kelishayotganida oyning ikkiga bo'linganini ko'rganlarini aytdilar. Lekin Abu Jahl, johil nodonlarning otasi laqabli bir mushrik boshliq kofirlar, "Bu har doimgi sehrlardan biri," degan gapdan nariga o'tmadilar. Shunda yuqoridagi oyatlar nozil bo'ldi. yil 4-may kuni oyning ikkiga bo'linganligini Kepi Kennedy fazo markazi aniqladi. Qiyomat soati yaqinlashib qoldi va oy ham bo'lindi. Tangrim asra aro sabda qoldirmama. Qo'rqadurman jahannamda yondirma. Kavsaringdan o'zga siga qondirma. Yo Rab o'zing rahmet, rahimur rahman. Dastomiga tortmoqdadur borligin. Boshga solma ikki dunyo xorligin. Ravo ko'rma qabrning zulmat torligin. Yo Rab o'zing rahmet, rahimur rahman. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ghaffar Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ghaffar Allah. Ya Hadi, Ya Baqi, Ya Khaliq Allah. Ya Hadi, Ya Baqi, Xoliq Alloh. O'g'lim, jannatga kirish bepul. Do'zaxga esa pul to'lash kerak. Bilasanmi nega? Namoz o'qish bepul,
Roza tutish bepul. Yaxshilik qilish, odamlarga yaxshi gapirish, bularni hammasi bepul bo'lam. Lekin aroq ichish pulli. Ko'chada vaqtingni bekor o'tkazsang ham puling ketadi. Sigaretni ham o'z pullaringga sotib olasan. Bularni hammasiga pul to'lash kerak. Qizig'i shundaki, ayrim insonlar bepul jannat turganda pulli do'zaxni tanlashadi. Tushundingmi, o'g'lim? Allohning mehribonligini qaraginki, yaxshiliklar uchun hatto pul ham talab qilinmaydi, bolam. Ey inson, Parvardigoring sizlarga yolg'iz uning o'ziga ibodat qilishlaringizni hamda ota-onaga yaxshilik qilishlaringizni amr etdi. Agar u ikkovidan biri yoki har ikkisi sening qo'l ostingda keksalik yoshiga yetsalar, ularga qarab uf tortma va ularning so'zlarini qaytarma. Ularga doimo yaxshi so'z ayt. Balam, mana bu dorini berib ol. Ada ishga shoshib turibman. Kelay o'zim qariyman keyin sizga. Ular uchun mehribonlik bilan xorlik qanoatini past tut, xoksor bo'l va Parvardigorim, meni ular go'daklik chog'imdan tarbiyalab o'stirganlaridek, sen ham ularga rahm shafqat qilgin deb haqlariga duo qil. Iymon keltirganlaridan keyin kofir bo'lgan, so'ngra kufrlari yanada ziyoda bo'lgan kimsalarning qilgan tavbalari hargiz qabul qilinmaydi. Ana o'shalar adashganlardir. Albatta, kofir bo'lgan va kofir holda o'lgan kimsalar, agar ulardan birortasi yer yuzi to'la oltinni to'lov qilib bersa ham hargiz qabul qilinmas. Unday kimsalar uchun alamli azoblar bordir va ular uchun hech qanday yordamchi bo'lmas. Shayton va'dasini mayoq bilganda qo'lin otasiga tayoq qilganda islomni niqoblab bayroq qilganda yo rab o'zing rahmet rohimur rahman iblis ko'rsatgan yo'l atrofi chaman lekin tar manzili yomon alamdan oxir jahannamni tutdirma vatan yo rab o'zing rahmet rahimur rahman ya malik ya quddus ya jabbar allah ya malik ya quddus ya jabbar Tekebbir ya muhaymin melikul mulk Allah Ya fettah ya vahab ya hafiz Allah Dostum, Xudo meni keçirer mikin? Allah Ta'ala kelamıda şunday merhamet kıladı. Magar kim tavba qilsa va iymon keltirib amali solih qilsa, bas ana o'shalar jannatga kirurlar va hech zulm qilinmaslar. Ashhadu an la ilaha illalloh
ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resuluhu. Subhanallah.